Uyda ota o'rni pasaygan sayin, onaning hurmati qochishi tayin. Uyda ota o'rni pasaygan sayin, onaning hurmati qochishi tayin. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Internet dastingdan qilaman nola, yoshlar xulqin buzding, o'qishi chala. Internet dastingdan qilaman nola, yoshlar xulqin buzding, o'qishi chala. Telefon o'ynaydi 2 yosh bola, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang.